Yurgan bo'lasan sen, гандон. Bo'pti, mayli. Galab yurgan bo'lsang, voy, men birinchi marta qilishimidi, birinchisi edi deysan, ikkita gul beringlar, birinchi marta amgalashim deysan, keyin mayli, ikkovimiz o'rtasimizda qolamidi deyman. Уже sen до конца yalab yurgan bo'lasan, oldinlari ham, mendan oldin ham. Keyin nima, kayfidim deb olasan. Ikkita gul. Mana примерно boshing bo'lsa, bo'ldi, boshingni bundoq ikkita chakangni o'pardim, ikkita chakangni. Ikkita gul beringlar. Guli chakilda turing. Aziz aka, nima deysiz? Yana bitta gul. Yana bitta gul beringlar. Bir tirik odam bormi efirimizda? 405 ta odam bitta guldan o'tolmaysiz. Billah, guli. Shuncha bizlar seks haqida gaplashyapmiz. Ikkita gul chiqmadi, sen yalang oyoqqa ham menga ham bilan. Ham sassig'im bilan. Ikkita gul chiqmadi. Endi odam anatomiyasidan WhatsAppda gap nima o'tamiz? Guli. Endi hozir ami sassig'im desam xafa bo'lma. Hozir действительно aming sasyapti, bir oylik. Diloram opa, qo'taq bormi? Meni efirimda 20-levelda dars o'tasiz, qo'taqni so'rib-so'rib kelasiz. Siktiring nahoy baytda. Sizga virtual hayot bilan haqiqiy hayotni boshqa nimasi bor? O'zingizdan qo'taqni yasab olmang. Diloram opa, qo'taq kelsa, tuqumidan o'pishni boshlasangiz kerak. Og'zingizga oxirigacha, bo'yningizga kirguncha olsangiz kerak, jon opa. Meni efirimda dars o'tmang, nahoy. Bolalarimni aralashtirmang, og'zi badaningizga sikaman, nahoy. Basharingizga siki. Qo'taqni yetkazganiga shukur deb turib, tuqumidan ikkita tuqumidan qolib, g'uq-g'uq qilib kerak. Basharalarimga tashlatib yuboring desangiz kerak. Jon opa, qo'taq bor meni efirimda dars o'tasiz. Amizga eshiga siksin bolalarimni aralashtirgan. Og'zi badanlaringizga eringiz yaxshi meni erim o'lib ketgan. Siz yaxshi qo'taq ko'rmagansiz. Normalniy qo'taq ko'rmagansiz. Eringiz ham yaxshi qoniqtirolmagan. O'shaning uchun efirda, meni efirimda yaxshi qo'taq bo'lsa o'zimni otmaydi. Ilhoq olmay, o'zim mehr berib katta qilib olaman. Значит, bunga bu Dilorom jalabga yaxshi qo'taq ham uchramagan. Jalabga. Endi qo'taq yo'qligidan soat 1:12:15 da meni efirimdan qo'taq o'tiradi. Ilhoq olma, hamma yaxshi qo'taqlar o'zimni otmaydi. Tfu, gandon yo'qol. Endi Shuncha gap kerakmi? Ha, Diloram. Onasini sikka Diloramjon, Diloram, yo'q elda menda arom.